assalomu alaykum aziz obunachilar sizlar bilan bugun andijon shahri san'at ko'chasida joylashgan metalmad korxonasining filiali haqida gaplashib o'tamiz qani ketdik ushbu filialimizdan eng ko'p yangiliklar va eng ilg'or mahsulotlarni topishingiz mumkin ushbu mahsulotimiz 1 metri ikki yuz yigirma to'rt ming so'm bo'lib yetkazib berish va o'rnatib berish vodiy bo'ylab mutloq bepul aziz obunachilarimiz ko'rib turganingizdek bu yerda xohlagan ya'ni 500 dan ortiq turdagi e, modellarimiz bor mana narxlariga kelib o'tadigan bo'lsak mana bu turdagi <laughs> modelimiz 438 yuz ming so'm ya'ni mana bu turdagi fasonlarimiz 409 yuz ming so'm bo'ladi bular hammasi ya'ni mahsulotlarimiz zanglamasligiga 10 yil kafolat ha aytgandek 1 yil servis xizmati ham bizdan bepul taqdim etiladi mijozlarimizni didiga mos ravishda mingdan ortiq aksessuarlarimiz mavjud mana ko'rishingiz mumkin xohlagan turda ya'ni xohlagan fasonda sizlar tanlab olishingiz mumkin oynali barerni sevuvchi mijozlarimiz uchun ham ushbu upalarimiz mavjud ya'ni oynasi qalinligi bo'yicha mana ko'rishingiz mumkin judayam qalin hozirgi kunda shahrimizda ko'p qavatli uylar juda ham juda ham shahrimizni chiroyli qilib bormoqda va ushbu to'siqlarni ko'p qavatli uyda yashovchi mijozlarimiz uchun tavsiya etishimiz mumkin marhamat ko'rishingiz mumkin barcha turdag ya'ni 500 dan ortiq turdagi fasonlarimiz ya'niki dizaynlarimiz mavjud narxlariga keladigan bo'lsak mana bu turdagi e, fasonimiz 660 yuz ming so'm ya'ni o'rnatib berish yetkazib berish xizmatlari mavjud yani bu turdagi fasondagi to'siqlarimiz to'rt yuz o'n ming so'm ya'ni yetkazib berish o'rnatib berish xizmatlari o'z ichiga oladi shahrimizdagi qaysi bir ko'p qavatli uyda nechinchi etajda bo'lishidan qat'iy nazar besh yuz sakson besh ming so'm ya'ni o'rnatib berish ham yetkazib berish ham o'z ichiga oladi shahrimizda merjavika bilan ishlovchi qo'li gul ustalarimiz uchun instrumentlarimiz bor aaytgandek ular uchun optioviy narxda savdo qilish imkoniyatlari ham mavjud davom davome xullas qisqa qilib aytganda ming bora eshitgandan bir bora ko'rgan yaxshi deydi sizlar uchun xizmat qilishdan biz hech qachon charchamaymiz